hubbal masakin, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni duolari: ey Robbim, menga miskinlarni muhabbatini qalbimga solib qo'y, deyaptilar. Boylarni yaxshi ko'radigan odamlar bor. Nozik nuqtalarga jamoatni bir eslatma aytamiz xolos. Boylarni yaxshi ko'rgan odamlar. O'zini yaxshi ko'rib qoldingizmi, pulinimi? Agar pulini yaxshi ko'rib qolsangiz, u boydan avval boshqa boylar bor edi, u yaqinda bankrot bo'lib qolsa yaxshi ko'rmay qolasiz. Boylik falonchi pistonchida aylanib yuradigan narsa. Eng qizig'i, Alloh taolo suymagan bandasiga ham boylikni berib qo'yaveradi. Bugungi jamoatga aytiladigan mavzuyimiz odob axloqlar haqida va mo'min musulmonlarga eng yetishmayotgan masala mavzularni biri mana shu. Dindor bo'ladimi, savdogar bo'ladimi, ota bo'ladimi, er bo'ladimi, qo'shni bo'ladimi, oqsoqol bo'ladimi va yana shunga o'xshash qanday holatlarda safarda bo'ladimi, kasallikda bo'ladimi, boylikda bo'ladimi, kambag'allikda bo'ladimi? Insonlarni o'zgarmaydigan, o'zgarmasligi kerak bo'lgan sifatlar haqida, odob axloqi haqida, ta'lim tarbiyasi haqida, hurmat ehtiromi haqida mo'min musulmonlarga Alloh taolaning tavfiq hidoyatidan so'rab eslatishlikni harakat qilamiz. Mana shu odob axloqlarining biri musulmon odamni tavozu degan sifati. Mo'min musulmon odamni tavozu degan sifati. O'zini kamtar olishlik, o'zini pastroq, boshqalardan ko'ra kamroq, gunohkorroq, boshqalar mendan yaxshiroq bo'lsa kerak deb hisoblashlik. Bizda ba'zi o'rinda ayni teskarisi. Saudiya Arabistonidan bir domla o'zini domlaligini bildirmasdan taksiga o'tirib ketyotsak da'vat qilib qoldi deydi taksi. U arablarda taksi ham bizni jumani imomdan kuchli bo'lib turaveradi. Bizni imomlarimiz ham arablar taksichalik bo'lmay turaveramiz. Monday elga uqtira turgan bo'lsangiz. Oyoqda Qur'oni Karim arabcha bo'lganligidan va din o'sha joyda tushganligidan xalqni dinga bo'lgan ma'lumoti juda ko'p. Afsuski, ma'lumot ko'p. Amaliyot kam. Hatto harakat kam. Haligi taksi deydi, domla aytib beryapti. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamni sunnatlaridan gapirib ketdi deydi. Meni domlaligimni bilmasdan boyagi taksi da'vat qilib ketdi, zapravkaga kirib qoldik. Zapravkaga kirganimizdan keyin bundan oldinroq bir mashina kelib qo'yib oldi, tushib bo'g'izlab ketdi deydi. Boyagini bo'ynidan olib, "Ey, qanday qilyapsan, manday qilyapsan, nima degan so'z bu?" deb eplab mashinasiga benzinni quyib qaytib chiqqanidan keyin "Sen hozir menga da'vat qilyatuvding, amal qani?" debdi. "Hozir menga da'vat qilyatuvding, o'zing amal qila olmay qolding-ku. Aytayotgan so'zlar qani?" dedim, gapirmay qoldi dedi. Bizda ham xuddi shunga o'xshab qolay dedik. Ma'lumot to'la. Mana shu masjidda o'tirgan odamlarni eng ilmsizdan so'rasangiz ham ancha oyat, ancha hadis, ma'lumotlar falonchi pistonchini biladi. Xalq umraga borib kelyapti. Hajga borib kelyapti. Ehson qilyapti. Diniy to'y qilyapti. Ismi Muhammad Abdu falonchi pistonchi ismlari ham zo'r. Ammo ozgina sinov keladigan bo'lsa, boylik keladigan bo'lsa, mansab keladigan bo'lsa, o'zgarish bo'ladigan bo'lsa, so'zlari, harakatlari o'zgarib qolyapti. Insonlarning eng kattasi, payg'ambarlarning imomi, Alloh taolaning eng suyukli bandasi Muhammad sallallohu alayhi va sallam bizni payg'ambarimiz Masjidul Aqsoga borgan vaqtlarida payg'ambarlarning hammasini Alloh subhanahu va taolo to'plab orqasiga jamlab qo'ydi. Ahmad Shavqiy degan shoir aytadi: "Amirush shuara, shoirlarning amiri, vastaffu xalfaka
seni orqangdan hammasi saf bo'lib turishdi. Ularga imom bo'lib namoz o'qib berdingiz. Ey payg'ambar dedi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamni maqtab aytayapti. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamni maqtab aytayapti. Ajmalu minka lam taraqattu aynu va ahsani minka lam talidin nisao. Sendan go'zalni insoniyatni ko'zi ko'rmadi. Sendan tuzugini onalar dunyoga keltirmadi. Xuliqta mubarroan min kulli aybin kannaka qad xuliqta kama tashao. Har bir kamchilikdan forig bo'lgan holda tug'ilding. Alloh taolo sizni eng aziz va mukarram qilib dunyoga keltirdi. O'zi tanlab yaratdi, deyapti. Mana shu payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam insonlarni eng tavozusi bo'lgan, eng o'zini kamtarona olgan inson bo'lgan. Kichik pel bo'lgan. Kichik peldu deydi. O'zini pas olishlik degan, hokisor tutishlik degan. Boshqalarga nisbatan o'zida kibr hisoblamaslik, o'zini boshqalarga nisbatan afzal hisoblamaslik. Anas ibn Malik radhiyallohu anhu va bir necha sahobalar payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamni aytishadi. Agar Madinai Munavvarada Madinadagi eng kambag'al ayol kishi kelib, payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni qo'llaridan yetaklab, "Meni mana bunday hojatim bor" desa, albatta payg'ambar sallallohu alayhi vasallam o'sha joyga borgan bo'lardilar deydi. Yoshi katta bir ayol keladi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamni huzurlariga. "Payg'ambarmikin, payg'ambarmasmikin?" deydi. Yo'lda ketayotganda, "Yukingizni men ko'tarib olay" dedi. Bu payg'ambar shakilik dedi. Uyga borgandan keyin visadatun deydi, bolishni uzatdi. Haligi ayol kishi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga, "Payg'ambarimiz o'zingiz o'tiravering, nima gap?" dedi. Mana shu joyda bildimki, bu kishi payg'ambar ekan, deyapti. Dinni bilgan, sunnatni bilgan odam o'zini past hisoblaydi. Kibrni qiyomatda qiling, maqtaning. "Famman utiya kitabahu bi yaminihi." O'ng qo'lidan kitobni olgan insonlar, deyapti. "Fayaqulu ha umukra'u kitabiya." Ey odamlar, mana meni kitobim, deb qiyomat kunida maqtanar ekan. Nima maqtanamiz dunyoda? Nima sababdan maqtanamiz dunyoda? Qani ko'rsatmaysizmi? Mana takmin protokol unday bo'ladi. Men jannatga kalit bo'lib qoldi bu yog'i. Deb maqtanmaysizmi? Maqtan olmaysiz ham, maqtan olmayman ham. Abu Bakrga radhiyallohu anhu, payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam, "Abu Bakr fil janna, Umar fil janna, Usmon fil janna, Ali fil janna, Talha fil janna." Bir necha sahobalar "Jannatisan" deyaptilar. "Jannatisan" deb bashorat berilsa, yanada tavozu qilishyapti. Yanada ibodatga berilishyapti. Yanada Alloh subhanahu va taologa yaqinlashishyapti. Lekin bir uchurda ellerinin ichinda birosini kishini maqtab qo'ysangiz, "Biz endi o'shandaymiz-da" degan so'z bo'lib qolyapti. "Juda ham chiroyli namoz o'qidingiz" desa, "Uni ustiga roza ham tutganman" deyapti. "Ertalab ehson ham qiluvdim. Siz hali ko'rmayapsiz meni qanchalik yaxshi odamligimni" deyapti. "Vala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa." O'zingizlarni maqtamanglar, deyapti Alloh taolo Qur'oni Karimda. "Huwa a'lam." Alloh taolo bilib turibdi qaysi inson taqvodor, qaysi inson Alloh taolodan qo'rqayotganligini Alloh subhanahu va taolo robbil alamin bilyapti degan oyati karima. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam hadisda aytadilar: "Man tawada'a lillahi rafa'ahulloh." Qaysi banda Alloh uchun o'zini kamtaroni tutadigan bo'lsa, Alloh uchun o'shal yerini ham kishini ellarga o'g'dirib qo'yish kerak. "Va minal kibri at-tawadu'" degan masala bor. Ba'zi bir odamlar mutakabbirligidan tavozu qiladi degan. O, bu qanday bo'ldi endi? O, juda chataq bo'ldi bu yo'l. Bu juda chataq bo'ldi yo'l. Bu teskari bo'ldi hozirgi so'z. Mutakabbirligidan tavozu qiladi, deyapti. Jalpoq til bilan elga uqtiradigan bo'lsangiz, kamtarligini oshirib yuboradi degan so'z. Kamtarligini oshirib yubormang.
Tavazu kalpte buladı. Tavazulik, küçük pellik, özünü pas kısaplaşlık kalpte buladı. Bazı bir adamlar aşırı varadı. Cüda çekeresten ötküz varadı. Onu demez. Yok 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 rahmet. De, cüda sen 15 metreden keyin boldu başka iş. Tavazu vremenini inersemez. Vaktınca bopturup şart ötküt edigen inersemez. Tavazulik daim siz ben birle yürüsün. Taharat ketip kalış mümkün. Tavazulik ketmesin. Hazır taharatı var, keyin taharat yok. Namaz vakti taharat bosa oldu, tamam. Ama tavazulik daim bosun. Hoşunu geyem, cora geyem, ahli ayal geyem, hayvanat alamı geyem. Ana utuya kimi ki dediler Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ana utuya kimi ki dediler. Egesi geldi. Sonra Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu tüye seni kimi degen de ha beni tüyem. Tüyen menge şikayet kıl yaptı. Avukat vermepsen tüyeni urupsan dediler. Avukat vermepsen tüyeni urupsan dediler. Allah Teala'nın mahlukatlarından. İkinci mesele. Tavazulik bitti, bölünmeydi. Diriktirdi körgende başka çarak. O borç istanı körgende başka çarak bopkamaydı. Her kim gibi bir kıl buladı. Bazı orunda, mesela Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'de sahabalardan rivayet kılınadı. Bu yem hadis hesabıda. Demek ki Peygamberimizin hayatına ait bir şey yaptı. Bazen içtik olası, yok biz. Yaşı katta adamlar ver ki palancının oğlu sen ki bu yakka değil. Kimi balası sen? Sen demek ki menge salam birme yapsan değil. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den evvel bir artı insan salam beri almayan eken. Hani o şey tavazu buladı. Bir dakika ki kimi balası sen? Nimege salam verme yapsan değil. Ne olur siz özünüz salam verip koysanız? Ki balam selamun aleyküm kandaysan cahsın bu deyip salam verip koysanız ne olur? Savap buladı. Sünnet buladı. Talim buladı. Terbiye buladı. Hikmet buladı. İlim buladı. Bir ömür eslem yürüdü. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadiste ettiler. Men tevada alillahi rafa'ahullah. Kaysi insan Allah subhanahu ve teala üçün özünü kemterana aladigen bosa. Allah teala üçün diyepti bayağı şartla gencayımız. Adamlar üçünmez. Maktavı üçünmez. Bazı bir adam mesela Ebu Bekir radıyallahu anh'a eytilgen. Men kiyimlerim çıraylık buluşluğunu hahlayman. Bu hem kibirden mi dedi? Kibirini tezkeresi tavazu buladı. Bu hem kibirden mi degenleri de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ettiler. İnnallâhe cemîlun ve yuhibbul cemal. Allah Teala güzel. Güzelliğini yaş göred dediler. İkinci şu tavazuunu meselesindekisi yani o şey her sefer islet etkenimiz. Biz mesele eyt etkenimizde aynı bir insanlığı nazarda tutmayımız. Beni özüme eyt etken. Hasaten bu mescid amanat oturgen cayımızda başkalarım oturgen yani başkalarım otura uğradı. Lakin yatıp kasıken mesele kılavramız trik olsak inşallah. Ama eğitileniyetken vakti de cemaatem hud düşündüğü basın. Hazır palançı kekildi bu gep. Keyingi gep mana onge keldi. Siz palançı ya allançıdan mesulmezsiz. Tavazulik hakkı gepri yapmam mı? Ben sizge gepri yapmam. Her birinizge. Mende var mı yok mu deyin. Derrav coranı, mahalleni, eki öke karındaşını teftiş kımayın. Meselenin kaydası şunaka. Aynı menge eytil yaptı mene söz deyin. Bana bu eytilingen söz aynı menge buldu deyin. Gıybet hakkı da yapırsak. Menge eytildi şu yap deyin. Yalgançilik hakkı da olsa menge eytil yaptı deyin. Şunda bizde özümüzde özgürlük payda buladı. Ama bazı bir oranda bir meseleni eytesiz. Bu nergi adam getirişlikti. Meseleni işletken vakitte yine günahkar buluyorken adamlar var. Demek biz hammamızdayım da mesela kibir bu kalış mümkün mü? Tavazulu ketip kalışlık mümkün mü? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatları kemterlik bilen küçük pillik bilen tolgen. Ayşe anamızdan soruştu. Keyfe kâne Resulullah fil beyt.
Rasulullah uyida qanday bo'lar edilar? Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam uylarida qanday bo'lar edilar degan savol Oysha onamizga berildi. Nimaga? Ayollari. Hech kim birga bo'lolmaydigan vaqtda ham birga bo'ladi. Ayol kishi. Kana yahlibu shatahu va yuhitu thawbahu. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam uyda bo'lgan vaqtlarida qo'yini sutini sog'arib edilar deb hadis aytayapti Oysha onamiz. Sigir sapganmisizlar? Xotin turganda kim sog'adi uni? Men endi sigir sog'ishim qoluvdi endi degan so'z keladi hozir bizga. Sen kimsan payg'ambar deganda deyish kerak. Turaylar aytyotamanmi? Turata payg'ambar turganda biz kim bo'lib qolamiz? Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam deganda kim yalinamiz u qiyomatda shafoat qiling deb. Oysha onamiz aytyapti sahih hadisda kana yahlibu shatahu. Uyda bo'lib vaqtlari bo'lganlarida payg'ambar sallallohu alayhi va sallam qo'yini sog'ardilar deyaptilar sahih hadisda. Va yuhitu thawbahu. Ba'zan kiyimlarini bir joylarida yirtilib qolgan bo'lsa, o'zlari ignani olib tikar ekanlar. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam kiyim dazmollaganmisizlar? Yo, dazmollasak bo'lmaydi, qiyshiq bo'lib qoladi-yu. Baribir kiyim dazmollaganmisizlar? Yo'q, dazmoldan janjal chiqqan, aniq. Nimaga dazmollab qo'ymadingiz? Bunday qildingiz. Keyin zo'rga qochib chiqib ketadi ko'chaga qo'rqqanidan. Shuning uchun birodarlar Alloh subhanahu va taolodan so'raylik, duo qilaylik va amal qilaylik. Tavozu bo'lishligini yo'llari bor ekan. Biz ham tavozuni yo'llarini qidiramiz. Qanday qilib faqir va miskinlar bilan ko'proq yuring debdi. Al fuqara val masakin. Agar faqir va miskin inson ibodatgo'y bo'lsa, ana o'sha Allohga eng yaqin banda. Faqirlar ikki turdi bo'ladi. Hurmatli jamoa. Kebros aqchani topqanda sigaret olib chevishni boshlaydi. Cho'ntagiga pul tushsa, sigaret chekadigan faqir miskinlarimiz bor. Ularga rahm qilinmaydi. Uni bo'lgani tarbiyasi shu. Ba'zi bir faqir miskinlar bor. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytibdilar hadisda: "A'ilun mustakbir dozah ahlidan o'zi faqiru hammani mensimaydi. O'zi faqir birovni mensimaydi. U ham dozahi." Faqir va miskin va qalbi ochiq ibodatgo'y. Mana shu odamlar bilan birga yurilsa, hadisda aytilyaptiki, hubbal masakin. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning duolari: "Ey Robbim, menga miskinlarni muhabbatini qalbimga solib qo'y", deyaptilar. Boylarni yaxshi ko'radigan odamlar bor. Nozik nuqtalarga jamoatni bir eslatma aytamiz xolos. Boylarni yaxshi ko'rgan odamlar. O'zini yaxshi ko'rib qoldingizmi, pulinimi? Agar pulini yaxshi ko'rib qolsangiz, u boydan avval boshqa boylar bor edi, u yaqinda bankrot bo'lib qolsa yaxshi ko'rmay qolasiz. Boylik falonchi pistonchida aylanib yuradigan narsa. Eng qizig'i Alloh taolo suymagan bandasiga ham boylikni berib qo'yaveradi. Dinni Alloh taolo faqat suygan bandasiga beradi. Islom dinini faqat suygan bandasiga beradi. Boylarni yaxshi ko'radigan odamlar, puli uchun yaxshi ko'radigan odamlar, puli ko'payib bunga bergan sari uni yaxshi ko'rib ketayotgan odamlar, boyni huzuridagi tavozu qilishligini ko'ring. Alloh qolib, rasuli mo'min musulmonlar qolib, o'sha boyni ko'rmagan tushini ham aytib beradi. Kecha tushimga kiribsiz deydi. Ana o narsa bizni shariatda mumkin emas. Qalbni Alloh taologa bog'lanadi. Boyagi 100 dollarlikka emas. O'shini cho'ntagida turgan egasiga ham emas. Bu qalb Allohga bog'lansa keyin tavozu degan narsa chiqadi. Ba'zi bir katta ishda ishlaydigan odamlar bor. O'zlari juda mutavozi, kamtar. Hayotda suhbatlashsangiz katta ishda ishlaydigan odamlar bor, ko'rishib gaplashib qolasiz ba'zan. Juda kamtar odamlar. O'shandan birontasi tanishib telefoniga nomer tushib qolsa o'zini yo'qotib qo'yapti odamlar. Hansa falonchi, men tanishman deyapti. Subhanalloh deysizda. Sen Azroil bilan ham tanishmisan yo tanimaysan deyish kerak.
Maza yantaziruna. Nima kutyapti bizni kafindan boshqa? Boyini ham, kambag'alni ham, savonini ham, kasalini ham, yoshini ham, qarini ham, arabni ham, yana boshqasini ham. Shuning uchun Alloh subhanahu va taolo aytadi hadis qudusida: "Kibriya uridai, kibr meni libosim, kim men bilan talashsa, uni do'zaxda azoblayman, vala ubali, qancha qiylanayotganiga men qaramayman" degan. Ba'zi do'zax ahlilariga qaraladi, mutakabbirga qaralmaydi. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.